Xo'sh, qudalarning taklifnomasi chiqibdi. Qara, o'rtoq, men buni beraman-da, senga bo'shab telefon qilaman, xo'p? Assalomu alaykum aka. Hormi? O'rtog'ingizning nechta yuzi bor? Ko'chada boshqacha, siz bilan boshqacha, Senur bilan boshqacha. Bir gaplashmaymizmi? Baxshitaman, aytmayman. Aka, bitta oqidan. Yo'q, kerak emas. Erkamiz-a-yu. Uxlamaysizmi? Tayyor bo'pti. Nima? Taklifnomalar. Qara, ichida bitta sen uchun alohida yasatganman. O'shani ko'rganda yoqdimi-yo'qmi menga yozib yubor, xo'p? Yoqmasachi? Yoqmasa ham kelasan. O'zika, buvimni biroz qiz farzandlari yo'q-da. Men yaxshi ko'rgan nevaralarim mana shunga meni uyimdan chiqib o'tdilar. Siz nima deysiz shunga? Jinni, menga bu emas, sen keraksan-ku, bilganingni qil. Bo'pti, uxla. Bo'pti. Boring. Bor kir. Короче, Ozodni Zalatoy opachasi bor. Bir paytlar Senurni akasi bilan sevishgan. Lekin akasi nomard uylanmadi. Opasini sharmanda qilib ketdi. Hozir uyiga sovchilar ham kelmayapti. Bechora o'rtog'im mahallada boshini ko'tara olmayapti. Endi singlisidan alamini olmoqchi. Brat, siz gapirmadingiz, men eshitmadim. Gap yo'q. Ko'tar Senur. O'rtoq, mani narkomanga nimadirlar deb qo'ydim. Nima? Ana, jon ko'rishib olaylik. Srochni telefon desam ishonmaysan. Bir og'iz gapimni eshitgin, iltimos sendan. Bo'pti, uyim orqasiga keling. Bir minut boraman hozir.